Bugungi kunda Istekron fabrikasi ko'plab mega loyihalar ustida ishlamoqda. Ulardan biri Nirvana Luxury Residence. Nirvana Luxury Residence loyihasi Toshkent shahrining qoq markazida, Shota Rustaveli ko'chasida qad rostlayotgan lyuks toifadagi turar joy majmuasi. Ushbu loyihada Istekron fabrikasining qalinligi 98 mm li Thermo Perfect derazalari o'rnatiladi. Ushbu G36 rangidagi romlarimiz bino dizaynini yana ham boyitadi. Agar siz shu yerdan uy xarid qilsangiz, Bobur bog'ining toza havosi va ekologik muhitini Istek shaffof panorama romlari orqali his etishingiz mumkin. Barcha mahsulotlarimiz 100% ekologik toza materiallardan tayyorlanadi. Biz sizga nafaqat zamonaviy va yuqori sifatli mahsulotlarni, balki toza va ekologik muhitni ham taqdim etamiz. Istek hamisha bir qadam oldinda.